Demak, men bugun sizlarga o'rgatmoqchi bo'lgan narsa bunday narsa. Mana shu endi vizubitka boshqa narsalar tushundik. Endi imkon darajada narxning harakati bo'yicha birinchi tushuncha olishimiz kerak. Ya'ni narx haqiqatdan ham biz tomonga qarab yuradimi? Ya'ni davomiylik degan narsa bor. Uni grafikadan ham ko'rishimiz mumkin. Imini boshqa masalan bitta misol uchun erisay bor. Erisaydan ham ko'rishimiz mumkin. Yoki razvorot beradigan nuqtalarda ham imini shu narsalar konkretni bizga info beradi. Bitta erisay tushuntirib o'tib ketadigan bo'lsak, kechagi umumiy holat bo'yicha ko'radigan bo'lsak, bizda kecha birinchi bitimimizni oldik-ku, necha edi? Adashmasam sizni bitimingiz qolib ketdi o'sha momentda. Bunda emas, bunda ko'raylik. Bunda yaxshiroq ko'rinadi. Hozir shoshmanglar, ekranni bunisiga yo'lab olay. MT5 da. Erisayda divergensiya degan narsa bor. Birinchi bo'lib erisayda o'zini tushuntiriladigan bo'lsa, erisay bunday narsa deb tushunishimiz kerak. Erisay oldindan bor narsa bu bozordagi ob'yomni hisoblaydi. Ya'ni bozorda bor mahsulotlarni hisob-kitobini yuritib beradigan nima deydi, sovetnik. Ostsillator deyiladi. Bu indikator emas, ostsillatorlar sinfiga kiradi. Endi buni ham tushuntirib o'tib ketaman birdan. Biz qo'shimcha ravishda foydalanishimiz bo'lgan 4 ta narsa bor. Birinchisi indikator, ikkinchisi ostsillator, uchinchisi pol avtomat robot, to'rtinchisi avtomat robotlar hisoblanadi. Mana shu o'zimiz ishlatayotgan tradingda foydalanishimiz mumkin bo'lgan qo'shimcha pomochniklarimiz bizda indikatorlar, ostsillatorlar, pol avtomat robotlar, ya'ni yarim avtomatlashtirilgan robotlar, undan keyin imенно robotlarni o'zi kiradi, avtomat robotlarni. Indikatorlar основной bizda beradigan narsa indikatorlarni razvorot nuqtalarida yoki umuman olganda struktura bo'yicha birinchi ma'lumotni indikatorlar beradi. Ya'ni shu order block indikatorga o'tadi, volume indikatorga o'tadi. Yana xullas juda ko'p indikatorlar sinfi, juda ko'p indikator. Shu bilan birga indikatorlar bizni o'zimiz masalan formatsiyani o'zimizga olib qo'yishimiz mumkin. Masalan, oddiygina masalan indikator yasab chiqarish mumkin. Oddiyroq strategiyamiz bor. O'sha strategiyani o'zini ham indikator sifatida, ya'ni o'sha paglashenalarda hamma hisob qilgan holda yoki shu paglashenalarning o'zini ham indikator sifatida ishlab chiqarish mumkin. Ostsillatorlar bo'ladigan bo'lsa, ostsillatorlar bozorning ichki strukturasidagi holat vaziyatlarni umuman hisob-kitobni yuritadi. Ya'ni masalan, oddiy misol qilib oladigan bo'lsak, shu erisayda bo'ladigan bo'lsak, erisay bu bozordagi mahsulotni indeksning hajmini hisob-kitobni yuritadi. Bozorda 0% dan 100% bo'lgan mahsulot bor. Shu mahsulotning qancha qismi sotildi yoki bo'yicha umuman olganda trend yo'nalishi bo'yicha birinchi bo'lib olishimiz mumkin. Pol robotlar basic signal beradigan asosida ishlab chiqilgan avtomat robotlar borki, avtomat robotlar bitmoqchi o'zi yo'q. Ular strategiyalar bo'lishi mumkin, risk bo'yicha strategiyalar bo'lishi mumkin. Hamma narsa bo'yicha limitkalarni joylashtirib, ochib, yopib, stop losslar surish, boshqa yoki tek profitlar qo'yib berish hamma o'zi bajaradi. Ular avtomat robotlar bo'ladi. Hozir shular sinfidan bitta ostsillatorning ichidan erisay bo'yicha erisayni bitta yaxshiroq narsasini tushuntirib beraman. Ya'ni xususiyatini bir tushuntirib beraman. Bizda bugun imенно bitta sezamiz bordi, toq qilib urdi. Mana bu o'rtada, mana 97-204 da sezamiz. Birinchi 50 punkt berdi, keyin shu chaqillab chiqib ketdi, keyin yoz boshlandi, nima qilamiz, nima qo'yamiz, ishlaymiz, ketamiz, bo'lib ketdi. O'sha momentda ozgina bozor kuzatgan vaqtimizda biz aniqlashimiz mumkin bo'lgan bitta holat bor. Erisayda divergensiya degan holat bor. Ya'ni buni qisqacha qilib tushuntirganda manipulятsion holatlar bo'ladi-ku, o'qish uchun yuradi, ya'ni aldamchi harakat uchun. O'sha narsani erisay konkretni ochiqlab beradi. Buni shuni masalan imkon darajasi kichikroq taymfremda bularni aniqlasak bizga yaxshiroq. Ya'ni qay tariqa yaxshiroq? Biz kichikroq taymfremda aniqlasak, bizga hozir bilaylik.
kichikroq time frameda aniqlasak, startingda ishlatganimiz uchun dalga surok bo'ladigan uzoq muddatli tadbirlarda katta time frame yaxshi, lekin kichkina time frameda aniqlaganimiz bizga scalping uchun ham xuddi shuni beradi. Mana oddiy trendni kombinatsiya asosida ishlatamiz. Kelisada ko'rib turibdi, narx pikka chiqdi, tushishni boshladi. Endi xuddi shu mana narxning o'zi mana shu yerdan boshlab pikka chiqqan vaqtda, lekin narxni o'zi ko'tarilyapti. Mana shu narsa divergensiya deyiladi. Mana bu ko'tarilish hammasi ma'lumotdan holat. Ya'ni aldanish harakat. Aslida narx tushib boryapti, faqatgina buradan ob'yom chiqyapti. Bunday tushunaylik. Birinchidan pikka chiqish narx mana bu impulsli harakat boshlangan vaqtda bozorga avtomatik ravishda katta lotlik bitim sotib olishga. Planni sotib olaman, masalan, 1000 lotlik bitim bilan planni sotib olish boshlagan. Faqat undan keyin qiladigan ishi mana bu nuqtaga chiqqan payt biz self ishlatamiz-ku. 2000 lotdan boringki 2 lotini sekin yopgan. Yana buni yangilagandan keyin yana bir 2 lot, undan keyin yana xuddi shu sekin mana bu oxirida keyin mana bu o'rtadagi lot avtomatik ravishda 2000 lotdan 1000 yoki 2000 lot qilgandan keyin bozor o'zini strukturasini yangilab konkretni harakatini berdi mana. Olmi sevga aylanib ketdi. Lekin mana bu yerda uje erisaga e'tibor qaratadigan bo'lsak, erisada mana shu yerda o'zi aytib turibdi. Narx ko'tarilmayapti, ob'yom qaytyapti bozorga. Ya'ni bozorning o'ziga mahsulot qaytib kiryapti. Faqatgina bu yerda kirayotganlik grafikada ko'rinmaydi. Bunda bizda erisa beradi. O'sha divergensiya xuddi shu holat. Grafikada narx ko'ramiz, erisada narx tushayotganini ko'ramiz. Mana shu narsa biz birinchi nima deydi, narximiz yuzga ketgan vaqtda srazu imkon darajasida men o'zim qiladigan narsam erisaga qarayman. Realniy narx o'syaptimi yoki manipulyatsiya bo'lyaptimi degan. Agar erisada narx o'sish to'xtatib, sekin pastlashni boshlagan bo'lsa, lekin grafikada o'sishni davom etayotgan bo'lsa, absolyutni bu yerda demak bilinglarki manipulyatsiya holat bo'ladi. M1 da ham xuddi shu narsa bor. Mana shu narsani ko'radigan bo'lsak, M5 da mana qarang, M5 da narx sinishni boshlagan, lekin narx bu yoqda ko'tarilishda davom etyapti mana. Mana shu grafikani o'zida mana qo'yib ko'rsataman. Mana shu yerda pik nuqtasi ketib ketgan, M5 da ham eriday. Narximiz mana bu yerda uji ko'rsangiz minimumda turibdi bu. Mana pastga qarab sinib boryapti M5 da ham. Tushib boryapti sekin. Lekin bu yoqda sekin-sekin playerni tartib boryapti. Bozordan nima deydi? Pichoqqa undan chiqmaguncha baribir mana shu holat bo'laveradi. Ikki narsani adashdan screenshotdan tashladim. Men mana bu nuqtalarda har bir mana shu qarangda. Nimaga o'tasiz? Endi unda hisob kitobini olish kerak. Avtomatik ravishda qo'yish ko'rko'ronalik bo'lib ketadi. Hozir shu darajamizga yetib olaylik. O'tib qaytamiz, ozgina qaytaramiz. Endi salindera tortamiz, buni olib qo'yamiz. Birinchi qiladigan ishlaringiz shu mana bu kattalashtirgan payt grafikani bizga sekin o'ylashni boshlaydi. Birinchi maksimum bor, mana bizda bu bilan qo'yadigan bo'lsak, qaranglar. Mana maksimum darajamiz, demak mana bizda pik daraja. Uning maksimum yaratildi bu. Demak biz mana shuni birlashtirsak, mana buni shunday birlashtirib qo'ysak, uje e'tibor qilsalaringiz bizda kirish uchun vixitlar beradi. Demak, bu 1, bu 2. Uje mana shu joydan tortdik deylik. Mana bu ikkalasi qatnashgan, qolgan qiziq. Bu kasa olindi menda. Bu kasani bitim olindi. Uje undan keyingi bu maksimum yorildimi? Mana bu yerda ham bitimim bor. Undan keyin bo'ldi, kutiladi. Har bir erisaga urilgan, biz trend liniyamizga urilgan payt bitim olinaveradi. Nima uchun? Bizda ujman population sifatida ko'ragan erisaga e'tibor qaratadigan bo'lsak, mana bu ikkala daraja. Mana bu bilan mana bu uje sheer dozda ham sinishni konkret ko'rishimiz mumkin. Sal kattalashtiraman ko'rinish uchun. Mana bu bilan bu bizga mana shu bilan bu maksimum. Mana bu maksimumni bu maksimum yangilayapti. Erisada bu o'sha maksimumni yangilamayapti. Pastga qarab qulashib ketyapti. Trend liniya xuddi shu holat bo'yicha kombinatsiya bo'lib kelyapti. Undan keyin nima qilamiz? Bizda shu erisa birlashtirib olib asosan e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, 3-kasanadan keyin qulash bo'ladi.
uzog'i bo'lsa 3 yoki shu 2 ning o'zida ham qulab ketadi yoki 2 ning o'zidan keyin ham avtomatik qulab ketadi. Mana bu holat qo'shimcha bitim olish uchun asos bo'lishi kerak, faqatgina riskka amal qilgan holda bitimlar ko'p ochilmagan bo'lsa, mana shu divergensiya holati kuzatilmagan bo'lsa, konkretniy biz nima desam, bitimlarni qo'shimcha yo'nalish bo'yicha dalilga qilib borsak bo'ladi. Bu nima bo'ladi? Narx agar mana bu nuqtaga seli kirib kelmagan taqdirda ham, seli kirib mana bu bizda 200 bilan 200 necha edi? 208 edi zona. Men 97 necha deb yotibman. 200 bilan 208 da bizda shu holat bo'ldi. Imенно men sizlarga skrinshotini ham tashlab qo'yaman. Menda yuqoridan polni bitim olingan. Keyin dalchi bo'lchi ushlangan. Ratanam 204 gacha ushlayman deb, ha yaxshi, plyusda yaxshiroq hech bo'lmaganda bitta bitimdan maqsad bo'yicha plyus olinar ekan desam, uni ham kutmasdan ketib yubordi. Mana bu holatdan keyin uje e'tibor qaratadigan narsa razvorot berdi. Erisayimiz mana bizda kuchli narx qayrilish nuqtamizga 25% gacha tushib keldi narx. Mana bu bizga 25% ga tushib keldi. Bundan keyin absolyutni beradi yuqoriga. Ana shu momentda e'tibor qaratishimiz kerak. Deyarli qiziqarli maksimum yechilmaydigan bo'lsa, demak trendimiz o'zgarib ketaveradi. Trendimiz uje razvorot beradi. Nima uchun? Bu yerda bizda bu minimum, mana bu minimum, bu minimum, mana bu minimum, xullas kalom 4 ta minimumni yechish, 3 ta minimumni yechish asosiy. Mana bu yerdagi 3 ta minimumni yechishga. Keyin mana shu yerda imенно trend liniya kombinatsiya qiladigan bo'lsak ham, retesiga qaytib kelish kerak bo'lgan vaziyatda. Retesiga ham qaytib keldi. RSIga e'tibor qaratadigan bo'lsak, RSIda 50% yuqoriga o'tmadi. RSIga e'tibor qaratinglar, bir narsasiga e'tibor qaratinglar. 50 dan pastda narx bo'ladigan bo'lsa, trendimiz selda hali. Qaysi time frame bo'lsa, o'sha time frame ishlaydi. Trend 50 dan yuqoriga yorib o'tib olgan bo'lsa, trendimiz bayga aylanadi degan. Bu nuqtada selga qiziqish nerealni. Imkonlari 75% va 80%. 80% da selga qiziqishimiz kerak. 25-20% da erisaydi bayga qiziqishimiz kerak. Razvorot nuqtalar imенно mana shu erisaydi o'zini ham erisaydi o'zidan ham ishlab foyda qiladigan bolalarni juda ko'pini taniyman. Faqat erisaydi ishlaydi. Boshqa hech qanaqa maglashina hech narsa qiziq emas. Erisaydi darajalari kelaversa bo'ldi, ishlab ketaveradi. Yuqoriga chiqsa 70-80 darajadan selga kiradi, pastda 25-20 darajadan bayga kiradi. Faqat mana shunaqa qiladi. Kichkina time frame, M1, M5 time frame'da faqat mana shunaqa qilib ishlaydi. Olib chiqadi, ya'ni normal olib chiqadi. Buni ham nima deydi, bir qiziqib ko'rib chiqinglar. Mana shu narsa ham bu narsa o'sha biz trend narx bitim kirganimizdan keyin bitim bizga naprotiv taraf ketib qoladigan bo'lsa, narx haqiqatda ham dalchi bo'lishi urg'uladimi, razvorot beradi degan savolga birinchi bo'lib javobni mana shundan topishimiz kerak absolyutно. Divergensiya bo'lgan holatda вообще qo'rqmanglar. Normalniy korreksiya beradi. Trendni ham o'zgartirib oladigan. Основной 80-70% holatda trend o'zgarib ketadi divergensiyadan keyin. Bayga trend bo'lib ketayotgan bo'lsa, pikka yetib borgan payt divergensiya holati ko'ryapmizmi, trendni o'zgartirib beradi. Ya'ni razvorot berib, o'sha baydan selga o'tib ketib qoladi. Narx impuls bilan intilgan bo'lsa, lekin impuls bilan sel bor. Uje mana shu yerda ham bemalol kurishlaringiz mumkin. Sizlarga tashkilot men sonamgacha bo'lgan narxgacha ushlangan hamma bitim. Tepada oling, IBAdagi qo'shimcha nima deydi? Olingan. Buradagi o'sha videoda ko'rsatilgan 200 da olingan narx 50 punktda yopildi, 208 da qo'yilgan narxga 50 punkt foydaga qo'yildi. 0.0 ga yopilgan, to'g'risi buradagi bitimlar. Tepadan olingan bitim 85 gacha, 85 ga tek qo'yilganda, nima uchun men bozorda RSI ko'rdim. Bozorda konkret paglashina bor edi. Keyin yana bir paglashina hozircha tushuntirib beraman. Bunda imенно katta time frame o'zim H1da ishlaganim uchun aniq qilingan. Buni ham hozir tushuntirib beraman. Bu bo'yicha savol bormi RSI bo'yicha? RSI bo'yicha savollaringiz bo'lsa aytib olsalar. Bor, savolim ikkinchi. RSI bo'yicha savolim bor edi. RSIda necha xil turi bor, Muhammad? RSIda necha xil turi bor? Eng yaxshi qaysi? RSI bor. Faqat bitta RSI klassika, RSI. Tamam.
RCI yozsam RSI divergensiya bor. Mana shu divergensiya holatlar bo'lsa, 3 xilimi chiqadi-da menda. MetaTrader 5 ta XM'da. Shunga so'raganim. MT5 gami? Ha, TradingView'dami, MT5dami? TradingView'da ham har xili chiqadi, MT5da ham har xili chiqadi-yu buni RSI. 3 xilmi, 4 xili bor adashmasam. Akajon, qarang, MT5 ga shuni o'tasiz, stavit bo'limiga o'tasiz, mana indikator bo'lim bor, ostsillatorga o'tasiz. Mana bu yerda mana shu RSI bo'ladi bizda. Endi RCI, ya'ni RSI qisqartmasi bu. Bilaman. Inglizcha tilim kelishmayapti. Mana shu narsa bitta-ku. Boshqa RSI yo'q-ku bu yerda. Qani? Индекс относительной силы да? Индекс относительной силы shekilli. Xuddi shunday, ha. Shu indeksda o'zini obyomi bo'yicha-da. Boshida ham tushuntirib berdim-ku. Hop, savol qarang yana bitta. 70 ga urdi. Divergensiya bo'lsa birinchi divergensiya deganda, misol uchun trendga teskari bo'lsa divergensiya hisoblanadi, shunaqami? Bozor grafikda narx o'sishda o'syapti, lekin RSI narx tushyapti. Bizda o'shanda divergensiya deyiladi. Bu tushunarli. Endi yana bitta. Tushundim. Endi yana bitta. Mana misol uchun men boshida o'sha qiziqdim, imенно o'sha RSIga qiziqdim-da. O'ziga siz aytganda ishlaydiganlar bor dedingiz-ku. 70 ga, misol uchun 70 ga chiqdi, o'zi selga urish kerakmi? 70 ga selga urolmas, 80 ga ko'tariladi. Bu xil payt bilasizmi? Urib o'tib ketadi. Bitta joyi bor aka, bitta joyi bor. Nastroykalari bor-da buni ham. Aha, 80 bilan 20 bilan 80 qo'ydik. Yo'q. Undan boshqa nastroykalar bor. Ana menda RSIga e'tibor berib qaraydigan bo'lsangiz, o'zi RSI bilan meni RSI'mdagi narxlarga e'tibor qarating. Valdanlarga ham даже kasani o'zgarish bo'ladi. Keyin menda mana 75-80 olingan. 20-25 olingan. Dalchi ko'rsataman, menda faqat shu nuqta mana. 80 yorilmaydi menda, 25 yorilmaydi. Kelib bergan faqat shu nuqtadan razvorot. Kelib bergan faqat shu nuqtadan razvorot mana. E'tibor berib qarasangiz, uni nastroyasini to'g'rilash kerak-da. Bitta o'sha nastroykasini ko'rish kerak. Hozir men sizga buni nastroykasini beramiz. Hozir. Birinchi qiladigan ishingiz mana bu 20 ga ko'taring. 20 dan 30 gacha normal. Основной o'zida 17 turadi. Asosiy birinchi, masalan, MT5 da o'zgaradigan joyi shu. O'rinlarni o'zingiz qo'shib olaverasiz. Menda shu 20-25, 75-80 o'rinim. Keyin o'shani shunday qo'yingda bitta tekshirib oling. Qanaqa beradi? Keyin mana bu yerda iloji bo'lsa, mana bu yerda iloji bo'lsa, bir qo'yadigan grafikangiz qaysi time frame bo'lsa, o'shanga moslashtirib qo'ying. Menda hozir masalan faqat M5 da ishlatmoqchimisiz yoki M15 da ishlatmoqchimisiz? Minutlikda, chasida, kunlikda nedel bor. Soatlikda ishlatmaysizmi, qolgan o'chirib qo'yavering. Ana shunda bu ham nima deydi? Bu ham programmada endi yozilgan ma'lumotlarda o'shanga qarab qanchalik bunga osonroq qilib yechim qilib beradigan bo'lsak, bu shunchalik bizga yaxshiroq informatsiya beradi. Hozir menga oylik hisoblamaydi, oylik time frame'dagi narx bo'yicha hisob-kitob yuritmaydi, haftalik yuritmaydi, kunlik yuritmaydi, soatlik yuritmaydi, faqat minutlik bo'yicha menda hisobotda aniqlab har doim ana nima deydi, tekshirib ketaveradi. O'sha kichik, masalan, M1, M5, M15, M30 larda ketaveradi bu. H1 da uje H1 da to'xtaydi bu. Mana shunaqa, nima deydi, buni ham bir qo'shimcha chiroyli qilib upakovka qilib yasagan, o'sha narsani ham salgina bo'lsa ham nejilashtirishimiz kerak-da. Ostsillatorga yengillik berishimiz kerak. Bizga kerak emasmi? Katta time frame'larda imkon darajasi ko'rmayapmizmi? Kichkina time frame'da foydalanyapmizmi? Bo'ldi shu. Xo'p, katta time frame'dan foydalanayotgan bo'lsak, kunlikda ko'rmaymiz-ku. Hatto chas yo'qsak, H1, H4 ni ko'rib turishimiz mumkin. Chunki kunlik savdo qilamiz. Dalga so'roq emas bizda.
dalg'isroq bo'lsa ekanki, D1da ham. Informatsiya, kamroq informatsiya bundan talab qiladigan bo'lsak, o'sha kamroq informatsiyani kачествосini oshirib beradi. Lekin birinchi основной qiladigan ishingiz mana shu переход bizda 20 dan 30 gacha bo'lishi kerak. 30 qachon bo'lgan? Bozorda bilasiz, o'sha qaysi fevral oyida impuls bilan oqib ketdi, keyin bozor volatiliyasi oshib ketdi, keyin bir shaharda 100 punkt, 200 punkt yurib qoldi. Ana shu paytda переходim 30 ga ko'tarilgan. Bozorda qanchalik volatiliyasi oshadigan bo'lsa, переходim ham shunchalik kattalashib boraveradi. Bu nima beradi? Masalan, qarang, oddiy misol, переход narsaga ta'sir ko'rsatadi. Mana hozir mana shu yerda bitta pikka chiqib borgan nuqtani ko'ramiz, qarang. Mana shu yerda elisa mana turibdi, mana bu yoq pikka turibdi bizda, to'g'rimi? O'sha pikka yaqinlashgan. Shuni aniq qiladigan bo'lsak, bu bizga bozorda o'zini ob'yomidan kelib chiqqan holda o'zgartirib qo'yadi. Mana 30. Bu boyakka elsa, mana bu yangi qo'shiladi. Endi raznisani ko'ryapsizmi? Bu hali yarim yilda turibdi-da. Переход bizga shuni beradi. Siz переходingiz 14 bo'ladigan bo'lsa, qarang, mana shu bittasini 14 ga o'zgartiramiz, qani. Mana shu 30 a, endi mana shu 30 da 14 qilaman, qarang. Mana bu 20, mana bu 14 ga. Bunda yetib bormagan narxga deyarli kirib bormagan, bunda kirib bordi-yu. No, lekin mana bu holatda ekan, mana. Ko'ryapsizmi? Bu pikka chiqib ketdi, o'tib ketdi. Mana bu ekran ko'rinyaptimi? Orada qotib qolyapti. Ko'rinayotgan bo'lsa, mana qarang. Mana bu переход 14 ga, mana переход 20 ga. Ko'ryapsizmi? Farqini? Bu meni qanday nuqtamga yetib borgan? Bunda yoriyapti. Mana shu holatni siz ko'rgansiz. Endi qarang, impulsli vaziyat bo'lgandan keyin mana bu 20, mana shu o'sha fevral oyida mana shu 20 переход turgan paytda menda mana bu uje chiqib ketib qoldi 20 da. 30 qilgandan keyin nastroykam joyiga keldi. Volatiliyasi qanchalik bozorda oshib ketaversa, nima deydi, oshib ketsa, yana xuddi o'sha avvalgi holatda biron bir vaziyat bo'ladigan bo'lsa, переходni keyin 30 ga ko'tarib qo'yish kerak. 14 bilan 20 ni farqini ko'rib turibsiz. Bir-biriga qanaqangi chiroyli, качественный beryapti. Keyin mana buni ham e'tibor beringda. 50 ga qanaqangi chiroyli, faqat 50 dan razvorot, 50 dan razvorot. Chunki qarshilik darajasi 50 bizda. Bunda yorib qo'yib ketyapti, bunda ishonish qiyin. 20 bilan endi 14 olishtirib mana. Buni nastroykasi o'taman 14. Mana buni nastroykasi o'taman. Переход 20. Mana shundan основной bizga udarnik mana shunda bo'ladi. Iloji bo'lsa mana shundan foydalaninglar. Kimda qanday savol bo'yicha? Yetmini berdim tashmasa. 20 ga qo'yingda mana o'sha tepaga kelgan paytga pastga tushgan paytdagi ishlamas ekan aytasiz. 20-25 ga keldimi? 20-25 biz bayog'imiz nuqta. 75-80 biz selga kirishimiz kerak bo'lgan nuqta. Tamom. M1 M15 ga borsa uzoq muddat ushlab turish kerak. Time frame qancha kattalashsa, shuncha uzoqroq ushlab tursak foydaga chiqamiz. 20 переход 20 turgan holatda divergensiyalar aniqlab oladigan bo'lsangiz, unda ham полный proyekt bo'ladi. Sharmanda qilmaydi hech qachon. Savollar o'rtoqlar, kimda savol bor? Muhammad ana boya aytgan eritaymi videoni yoqib ko'rsataman, maylimi? Qaysi? Boya aytdim-ku, 3 xil eritayman deb chiqardi. Yo'q, undagi divergensiyani oling. Trading udakini aytyapsizmi? Yo'q. Mana aka, uni ham hozir mana men sizga. Bo'ldi, yoqing, ko'rsating. Ko'rsating aka. Kamera
translyatsiya ekran qilasiz, telefoningizda ekran ketadi. Agar telefonni ko'rsatayotgan bo'lsangiz, kompyuter bo'ladigan bo'lsa, kamerani qo'shasiz. Telefondagi lekin qo'shilmayapti. Translyatsiya bo'lyapti. Ko'rsatyaptimi? Dostуп berilgan, ochiq turibdi dostуп sizda. Yo'q, ko'rinmayapti. Men o'chirib turaman. Yo'q. Yo'q, ko'rsatmadi. Xullas, mutaxassis Stoch deb yozilgan, Stoch RSI bor. RSI 14 turibdi, keyin Chris S RSI 32 100 turibdi. Telefonnikigami? Yo'q, kompyuterda XMD platformasida MetaTrader 5 ulangan. XM'da? XM'da ham bor. Endi 5 bo'lsa aka, mana shu Vistavitga kiring, Vistavitda mana shu indikator, ostsillatorda mana shuni o'zini olib qo'ydim. Ko'ramiz aka, uni ko'rib men sizga aytaman. Ichkiga yozaveraman. Hozir XM'niki bo'lmasa hozir mavzudan chetlashing. RSI'da o'zi klassik RSI. Yangilangan trading video sal versiyasi. Bo'ldi, rahmat. Trading viewda bizda mana shu divergensiyalik RSI'da o'zi bor. Shuni o'zini olsak bo'ldi bizda. Polni mana shu divergensiya holatlari o'zi hammasini hisob-kitobini yurg'izib, bizga ko'rsatib, yechimini qilib beradi. Bunda o'sha qiladigan ishimiz nastroyka bo'limidan переходni bunda ham 20 ga qo'yib qo'ydilar. Qiladigan ish shu. Keyin bunda chas bormi, yo'qmi bunga e'tibor qaratgan yo'q. Ko'ramiz hozir. Nastroyka gaz chiqsin. Mana. Переход 20 ko'rinyapti. 5 minutlik fremdan 60 minutlikgacha maksimalni olib berar ekan bunda ham turib. Bu yerda faqat bunda bizda o'sha 75 tushni qo'shishimizga to'g'ri keladi. Qolgan anavi urg'unlar qo'shib bo'lmaydi. Faqat shu o'zida bori 3 ta urg'un qo'shishim, 3 ta urg'unni ushlab turadi o'zida. Shu 50, 20, 80. Основной, главный, maksimalniy urg'unlar turadi. Qolganini oddiy misol mana shuni olib, sekin mana bunday qilib qo'yishimiz mumkin. Masalan, 75 kolxozchasiga qisqacha aytganda, mana 75 shakllandi. O'zgarmaydi bu. O'zgarmasligini ham ko'rsatib qo'yaman. Mana 25 mi? 25 00 kerak bizga. 25 dan ozgina tepurashni qo'ying. Qo'yingiz, mana bu yerda qulfni olib qo'ysangiz, umuman siljimaydi keyin shu bilan. Shu joyga qotadi bu. Nima deydi? Olib tortsangiz ham qimlatib qo'ymaydi buni keyin. To qulfga yechmagunizcha shu sizga padishka qilib turadi. O'sha holatda 75-80, 25-20 ni narx qo'yib olsak bo'ladi. Chunki urg'unni shuncha buni qo'shib bo'lmadi baribir. Bunda keraklisi indikator bo'limiga o'tamiz. Izbrenimda turibdimi? Mana. Yo'q, bu emas. RSI. Mana birinchi o'zi. Shuni o'zini qo'yasiz, tamom. Indikator postavleniya bu emas. Uzr. Divergensiya ham qo'ydim yanglishmasam. Qo'yaylik. Tak. Ketdi sen deyapti.
O'ziga nomi yo'q ekan, nomi chiqar. Ha, esa divergensiyan indikator degan qo'yilgan ekan. Nom. Erisayda o'zida divergensiyani bu ko'rsatib beradi. Siz grafikani qilib qilish shart emas. Bu erisayda erisayda o'zida divergensiya shakllansa, o'zi shuni chizib divergensiya deb ko'rsatib beradi. Har bir time frame alohida. Bundan ishlatgan yaxshi. Bu xuddiniki. Xullas, erisayda tushundik ham. Keyingi vaziyatga o'tib, keyingi narsaga o'tamiz. Keyingi o'rganishimiz kerak bo'lgan holatga. O'tamizmi? Bo'ldimi? Tushunarli bo'ldimi? Mikrofonni cho'ldirib bormi? Tushunarli, tushunarli. Tushunarli. Hop. Fantastika kinoga tayyorlaringlar. Oddiygina hech kim e'tibor bermagan, lekin fantastika janrida olingan kino. Sizlarga mendan bo'lmasa, boshqa kishilardan ham bilasizlar, har bir sessiyada ishlash imkoniyatini beradigan shamlar to'g'risida gap yuritiladi. Birinchi eraki birinchi ochilgan 15 minutlik svechani olib qo'yib, o'shani yorilgan mina ishida razvor nuqtasida biz olish mumkin. O'sha qaytib minimum yorib ketadigan bo'lsa, pastga yorib ketadigan bo'lsa, narx yana shu korobkaga qaytib kelgan payt korobkada biz qayta yana qilishimiz kerak yoki maksimum yorib ketsa, xuddi shunaqa narsa tushuntirilgan svechacha. Mana shunaqa narsaning boshqacha narsasi bor. Boshqacha usuli bor, bunday aytganda, oddiygina aytganda, buni asosi nimadan tashkil topgan? Bilamiz, H1 time frame'da analiz qiladigan bo'lsak, entry'ni kichik time frame'da qilib, muddatdan oldin amalga oshirib, bir necha punkt yutishimiz, qisqartirishimiz, take profitimizni oshirish imkoniyati bor. Va o'sha holat bo'yicha tavsiya etilgan har bir time frame'ni o'zini kombinatsiya qilish imkoniyati bor frame'lar. Ya'ni M15 da M1 ta kombinatsiya hisobga muvofiq, H1 da M5 da, H4 da M5 da, D1 da H1 da kombinatsiya qilib ishlatishimiz mumkin deb konkret yozilgan qonun qoidali narsa. Xuddi mana shu narsadan kelib chiqqan holda boyagi holatni olishimiz mumkin. Ya'ni imенно H1 time frame bilan M5 time frame kombinatsiya qilib, H1 time frame qaysi tarafga qarab harakat qilishini oldindan ko'rishimiz mumkin. Buning uchun nima kerak bor? Qaranglar. Oxirgi minut 5 minutlik yopilgan svechaga bo'ladi. Mana bizcha boshidan kelaylik. Bir boshidan sizlarga analiz qilaman. Qiladigan ishimiz juda qiziqamiz va o'sha keyingi soatdagi taxminiy narxni, bu garantiya 70-80% holatda ishlaydi. Garantiya bu. O'zim ishlataman, savdo ham qilaman bu narsada. Bir misol masalan qarang, 4:55 da oxirgi soat 4 dagi narximiz yopildi. Endi narximiz pastga qarab yurib beryapti, to'g'rimi? Biz qiladigan ishimiz undan keyingi svechani qaysi taraf minimumini yorishini ko'rishimiz kerak. Shunday ko'rasiz, bilan mana minimum 4:45 dagi svechani mana minimumi, to'g'rimi? Pastga so'rasiz. Tana bilan yorib. Lekin undan soatdagi turgan bo'lsa, biz konkretni selga yurib berdi. Undan keyingisiga e'tibor qaratinglar. Hech bo'lmaganda yarim soat o'zi maksimum yordi, konkret qarab harakat bor. Undan keyingi soatnikini qaranglar. Bayga yordi, maksimumni yechdi. Konkretni bayga qarab switch normal harakati bor. Undan keyingi soat. Undan keyingi soat mana yorilgan selga harakat, maksimum yechib, bu holatda savdo qilish maqsadga muvofiq emas. Keyingi 19:55 dagi switchdan yopilgandan keyin, yopildi demak 20:00 da switchamiz yo minimum yo maksimum yechgandan keyin imенно switch shu tarafga qarab yuradi deb savdoga kirsak maqsadga muvofiq, imенно shu holat bo'yicha ko'radigan bo'lsangiz, switchimiz doji yopilib qoldi. Mana bu holatda foydalanmaysiz. Yo minimum yo maksimum yorilish kerak. Yorilmasa kirmaysiz.
Qolgan hamma holatda yo maksimum yo minimum yorib berib, konkretni harakati bor. Undan soat ko'ramiz. Qizil svechcha minimum yorildi. Bu yerda ham shu mana buni yegandan keyin yuqoriga harakat, pastga harakat. Shu hashga o'tadi yana doji. Befoyda holat. Undan keyingisi maksimum yordi, konkret bayga harakat. Undan keyingisi minimum yordi, narx konkretni pastga harakat. Undan keyingisi minimum yordi, pastga konkretni harakat. Qanchalik chiroyli yorib bergan bo'lsa, shunchalik chiroyli chiqib ketish ehtimolligi bor. Boya bizda ana o'qigan holatdagi shuning uchun kutuvdim. Qaranglar. O'sha bizda asosan masalan o'rgatish asosiy sababimiz menga o'sha edi. Tupikka tiqib qo'ydik-ku. Ana shu momentdagi holatdan keyin san ko'rib chiqishga majbur qoldim. Men buni e'tibor berib qaraydigan bo'lsangiz, qarang. Mana shu bizda 14, ya'ni 2.25 dagi holat. O'sha biz u bitkada o'tirgan holatimiz. Shuni ko'taramiz. O'sha selga qarab tushib beryapti. Konkret narximiz pastga qarab yurib beryapti. Vaziyatni konkretni kontrol qilib ketaveramiz. Ketdi 25, keyin soat 4, necha uji berdi tupikda. Maksimum minimum yechilma bu yerda kutiladigan holat. Undan keyingi harakatni xullas narsani bir test qilib chiqinglar. Korоче, oxirgi 55 ta yopiladigan svechcha bor-ku. 10.5 bo'lsa, demak 11dagi svechchaning taxminiy harakatini 11dagi birinchi M5 svechchani qaysi tarafda oxirgi yopilgan svechchani maksimumini yechib beradigan bo'lsa, demak 70-80% garantiya bayga yuradi. Agar minimumni yechib ketadigan bo'lsa, 70-80% garantiya selga yurib beradi. Xohlagancha tez qilib ko'ringlar. Aslida bu nima bo'ladi? O'sha bitim bizda ubit bo'lgan strategiya sifatida ishlatiladigan narsa emas bu. Endi ishlasangiz o'zingiz bilasiz. Svechchani qaysi taraf yorilsa, keyingi soatda ochilgan birinchi svechchamiz timerindagi oxirgi M5 svechchani maksimum yorib beradigan bo'lsa, maksimum deganda soyasini nazarda tuting. Maksimum minimum darajalar svechchaning yuqori va past soyasi, ochilish yopilish nuqtasi tana hisoblanadi. 4 ta qismdan iborat svechcha. 4 ta qismdan iborat. Tanasi ochilish kerakmi? Tanasi svechchaning ochilish va yopilish nuqtasi bizga tana bo'ladi. Yo'q, maksimum minimum pastki yoki yuqorigi soyani yorib o'tish kerak svechcha. Bu soya bo'lsa ham bo'ladi. Yo'q, tana bilan yorish kerak. Tana bilanmi san so'radim-da, bo'ldi, tushundim. Tana bilan yorish kerak. Yorib o'tish, yorish har doim tana bilan bo'ladi, soya bilan yorib o'tish hisoblanmaydi. To'g'ri. Soya bilan yorish logik hisoblanadi. Harakat bo'ladi, juda katta. Mana shu narsa bizlar uchun bir yil bo'ldimi? Qarib 2 yildan beri mana shunaqa narsalar bilan analiz qilib o'zim qutqarib qolgan yo'llarim kvillionda bo'lgan. Narx bo'yicha shu ushlab turgan bo'lsangiz, masalan, narx sizga konkretni ketyaptimi? H1 svechcha yopilyapti, o'sha 55 dan to 00 gacha bo'lgan bitta 5 minutlik svechcha va undan keyingi H1 birinchi svechchasi agar o'sha biz kutayotgan narx tomonga qarab ochiladigan bo'lsa, bitimni ushlab turish maqsadga muvofiq. Agar bizga teskari tarafda bo'ladigan bo'lsa, imkonlarda chiqib ketgandan maqsadga muvofiq. Vaziyatni olib, sira chiqib ketgandan maqsadga muvofiq. Chunki kuzatib ko'ringlar, konkretni nazorat qiladi mana shu. Imina yorib beradigan bo'lsa, M-svechchani. 80% holatda o'sha M5 svechcha o'zidan oldingi yopilgan H1 svechcha oxirgi 5 minutlik svechchasini qaysi tarafga yorsa, o'sha tarafga qarab svechcha shakllantirib vaziyat qilib beradi. Bu sizlarga mo'ljallangan ikkinchi narsam. Vaqt oddiylikdan fantastika kutmanglar, lekin
javob ishlamasa bemalol kelib tfu deb ketishlaring mumkin. Xohlaylar divergensiyani, xohlaylar irisaydi, xohlaylar mana shu hozir tushuntirgan narsamni ko'ringlar. Konkret moshni narsa beradi. Pribuli o'rtacha necha соотношение ko'proq ishlaydi? 70-80%. Nimaga? Bu degani Foydasi shu o'sha yorib o'tgandan соотношенияsi. yotgandan keyin o'sha Necha sizdan punkt? keyingi H1 ham xuddi shu siz yo buni punktini hisoblash imkoniyati yo'q. Faqat mana qarang narsada H1 time yopildi. H1 time frame savolga siz soat kutib o'tmaysizda 5 minut ichida javob topib qo'yish imkoniyatingiz bor. Biz bozorda oldindan ko'ra olmasak savdo qila olmaymiz. To'g'rimi? Oldindan ko'rish uchun o'zimizga поглощение izlashimiz kerak. Mana shu поглощение. Siz 55 minut vaqtni yutasiz. Taxminiy 70-80% taxminiy switchdan yo'nalish aniq bo'lasiz. Soatli harakatini aniqlashda bo'libdi chiqadi. Xuddi shundayda aka, shuning uchun aytyapman. Strategiya sifatida foydalanish uchun emas bu narsa. Bu narsa narx davomiyligini bilishimiz kerak-ku. Narx davom etadimi yo qaytadimi degan savolga javob topishimiz kerak. Erisa ham xuddi shunday. Shu bilan savdo qilish shart emas. Xohlasangiz qilavering. Menda bundan-da kuchli narsalar bor. Endi bu men uchun faqatgina narx davom etadimi, davom etmaydimi uchun xuddi shuni uchun ishlataman men o'zim. Erisaydi ham. Eriydi o'zini savdo uchun ishlatadiganlar ham bor. Savdo qiladiganlar ham bor. Juda ko'p men taniyman, bilaman, ishlaydi, konkret prebilda turibdi ular ham. Prebilda yuribdi. Faqat erisaydi ishlaydi, erisay shu darajasiga kelib bersa bitim ochadi, qolgan vaqt savdo qilmaydi lekin. Boshqa narsani chatishtirib bitta narsa ushlagan, bitta narsa bilan savdo qilyapti. Xuddi shunday narsa aka. Endi menda faqat erisay darajasini kutib turadigan bo'lsa, zif ketaman. To'g'risi. Vaqt qidirish kerak, izlash kerak. Burada zo'rmasa ekan. Yo'q, oson. Zo'rmasa hammasi. Bu bergan bundan oladigan foydalanadigan narsa rezultati shu sal oldinroq harakatni aniqlash ekan-da. Yaxshi narsa ekan. O'zi tradingda eng katta narsa shudir. Savdo o'zi biz oldindan harakatni aniqlab savdo qilishimiz kerak. Mana bu nuqtada bel keldi degani biz bilmaymiz. Shuni ko'rib hech kim aytib bermaydi-ku. Masalan, 4503, 45 unda narx pastga unaqa bo'lmaydi-da. Shunday bir поглощениеda bizga sabab kerak. Nima uchun shunaqa bo'ladi degan sabab kerak. Bitta. Bittadan siqib ketamizmi? Baribir o'shaniki savdo qilish kerak-ku. Hali men vaqt kerak. Keyin Fibon ishlatdilaringmi yo'qmi? Oldingi darsda bergan Fibon. Yine cuma kuni. 93 o'nlar. Katta zona. Chekamiz keyin. Mana bu yerda ham cho'tki fibro zonamiz korreksiya beryapti bizga. Demak, mana bu yerda ham bitta zona olsak bo'ladi.
Shu yerda zonamiz ham bor-ku. Bo'ldi 66 56 midi, keyin 41 nechidir edi. Demak bu zona bo'ldi. Düşmanım salto bitna tamam ekan-ku. Hali filetda ekan. Analiz qilaman deyapman bozorda. Kimda qanday savollar bor, o'rtoqlar? Savollar bo'lsa ters beringlar, men sizlarga bugun keyin bitta narsa savdo qilguncha o'tgan safar Fibon tushuntirdim-ku sizlarga zonalari bilan mana qoldim. O'sha narsani ishlatib, qarasam hech kim ishlatmayapti. Savobini so'rasam, savolga javob bermayapsizlarda. Oddiy misol, mana shu yerda imindan biz mana buni olib, maksimumdan minimumga tortib qo'yadigan bo'lsak, bizga ikkita korreksiya nuqta, ikkala korreksiya nuqta ham shunaqangi chiroyli ishlaverdi. Mana bu bizning oxirgi bayga kirgan nuqtamiz. Bilasizlaringiz. Aslida bu M5 shamda olingan birinchi korreksiya nuqta sifatida mana bu narx mana bu yerda razvorat bergan payt olib qo'ygandim. Keyin mana shu holatda bizda kirish nuqtamiz o'sha, qaranglar. Tak. Biz bayzona sifatida 83 77 oldik. To'g'rimi? Ko'ryapsizlarmi zonani? Mana bu holat bo'yicha buni yorib o'tib ketmagan vaqtida bizda iminda nima bo'ldi? Mana minimum yechilganligi uchun men mana buni bay zona sifatida qabul qilgandim. Fibo shunday tortisizlar, minimum bor edi bizda, aniq edi. Mana minimum yechib qo'ydi, faqat yuqori korreksiya bermay turibdi. Maksimum bizda zona. Keyin shu bo'yicha ko'radigan bo'lsak, bizda konkret mana bu yerda zonamiz bor. Emas, mana buniki edi bu. Mana buniki. ikki yuz 208 mana bu darajaniki ekan. Uzr. Zaminni Fibon sal joyiga keltirguncha bor ilojimiz yo'q. Men ham hamma narsa esimga qolib ketmaydi. 208 konkret o'zida sel zonamiz bo'lib turibdi. Keyin mana bu holat bo'yicha maksimumni yechgani uchun mana bu Fibon shunday tortadigan bo'lsangiz, 2 marta birinchi retest zona mana bu bergandi. Keyin mana maksimum. Bizda mana birinchi bayzona, mana birinchi bayzona, o'sha bizda 0 zonamiz birinchi bayzona ko'rib turibsizlar, konkret taq keldi, taq ketdi. Bunda kirmadik lekin. Nima uchun? Meni o'zi selga bitimim bordi. Hammani aldab qo'ymayin, bayga ishonib olib, tepagacha ushlab qolib ketmasin deb, ediki mana bu kuchli zonamiz har doim bizga meni parod qilmagan hech qachon. 382 bilan 238. Konkret razvorat bor, har doim bor. Mana bu holatda e'tibor berib qaraydigan bo'lsangiz, maksimum yechildi, shunday tortib, mana buni bunday qilib qo'yadigan bo'lsangiz, razvorat ko'ryapsizmi? Razvorat ko'ryapsizmi? 0618 05 zonada. Faqat shu zonada razvorat. Moshni, klassika, eng zo'r klassik. Fantastik emas, faqat e'tibor qaratinglar. Maksimum, minimum. Maksimum yechildi, demak, razvorat degandan keyin minimum maksimumdan minimumga tortishimiz kerak. Bayga nisbatan progression izlash kerak. Nima uchun daraja yechilyapti bizda? Nima bo'lyapti? Pastga tushib keldi, shuni qildi. Yana mana maksimum yechildi. Mana bu maksimumni yechdi bu. Yana tortishimiz kerak. Mana bu minimum bo'lib qoldi bizda. Bunda endi qiziqmaymiz. Chunki yangi daraja bor. Yangi daraja bo'yicha bu minimum, bu maksimum. Uni ko'radigan bo'lsangiz, reaksiya xuddi shunaqa. Agar bundan o'zidan ham ko'radigan bo'lsak, manaki, keyin manaki. Bunga tushirib qo'yamiz. Reaksiyani ko'ryapsizlar. Birinchi reaksiya, ikkinchi reaksiya. Ikkala zonadan konkret reaksiya bor. Mana bu yerda ham birinchi reaksiya mana bu yerda o'zida bo'lgan. Bu momentda bizda 88 nechi beryapti. O'sha menda birinchi korreksiya bo'lgan paytda mana shu impuls bilan ketgan payt men berdim bu zonani, chunki mana bu yerda M5 da birinchi razvorat berdi menda. M5 da birinchi razvoratni bu yerda oladigan bo'lsak, bizda imенно 83 77 zonamiz kelib chiqadi. Bu ham joylashmay qoldi. O'lding sen ham borib. Joylasholmay. Endi zona sal kichkina bo'lib ketdi. Ozgina o'zimni qo'shgan, ichgan, o'sha lojna holatlar uchun saqlab qo'ygan zonamni qo'shib qo'ygandim. Lekin reaksiya joy-joyida.
Oddiy mana shuni o'zidan ishlab ham ketaversalaringiz bo'ladi. Ja, fantastika narsa, shart emas. Savollar o'rtoqlar. Savdolar bo'yicha savollaringiz bo'lsa beringlar. Boshqa narsa bo'yicha kimlardir baribir oramizda yangilar bor. Bitim zonalarida adashmayapsizlarmi? Tushunmovchilik bo'lmayaptimi? Nima holat bo'lyapti? Nima vaziyat bo'lyapti? Muammolarni ko'taringlar. Do'stona o'rtog'ona bir gaplashib, suhbatlashib olaylik. Masalalarni yechib. Ammochim, qurtingmishim. Hech savol yo'qmi? Ovoz bormi o'zi? Endi savol yo'q, lekin bozorda сделка ochgandan keyin boshqalarga bilmayman. Umuman dunyodagi bilimlar hammasi o'chib ketadi. Nimaga? Nima deydi keyin yoki savdo masalan zonaga kelguncha planlashtirib o'tiradi. Masalan mana depozitdan olib masalan 1% yo 10% mandaqa ochib mana shuncha ushlab mana shu narsalar umuman o'chib ketadi. Yo taqillatib ochib tashlayman yoki ochib tashlagandan keyin ushlab turaveraman. Limitga qo'yib ishlayvering. Ko'rsatdim-ku, video qilib ham tashlaverdim-ku limitga bilan ishlashni. Yo'q, limitga bilan. Limitga ochaman, keyin ochgandan keyin yana ochaman qo'shib. Sal bunday ketsa-da. Mana shu. Yo'q, aka, ana shuning uchun usilleniyani tushuntirib berdim. Usileniya qilish uchun yana ochish kerak emas. Joyida ochish kerak yana. Dalivka zonani izlash kerak. Minusga ketaver degani ochaverish kerak degani emas-da. Aytyapman-ku, hech mana hozir tushuntirib berayotgan narsam asosiysi mana shu narsada. Hech bo'lmaganda qo'shimcha narx ochmoqchi bo'lsangiz, talab bersangiz, mana shamuz, H1 shamuzdan foydalanib bo'lsa ham, shundan bir nima deydi, поглощение sifatida ko'rib ishlatadigan bo'lsangiz, ochsangiz yaxshiroq. Lekin narx orqaga qarab sizga naprotiv yurgandan keyin ochish kerak emas-da. O'sha unaqa holatlar ham kam bo'lyapti. Bu hafta pashti bir marta shu juma kuni bo'ldi shekilli. Narx yorib ketib, unda ham bo'ldi deb ayta olmaymiz. Просто tak 50 punkt yurib berdi, konkret zonamizda 50 punkt yurib berdi. Endi bunisini yopilmagan, qo'shimcha bitim qolib ketdi. Endi kamchilik, ish bor joyda kamchilik bor. Undan keyin u bitim ochib kutish kerak emas-da, qo'shimcha bitim qo'shib tashlash kerak emas. Tim bol bunaqa impulsli vaziyatlarda imkon darajada chiqish imkoniyatini qidirishimiz kerak. O'sha momentda ham tushuntirdim-da. Impulsli holat bo'lgandan keyin o'sha impulsni yana где-то narx sizga ochildimi, narxingizga kelguncha shakllangan impulsni kamida 40% dan 60% gacha yana harakat bo'ladi. Bu degani nima? Masalan, o'sha vaziyatda bizda nechida narx? Masalan, 204. 200 da birinchi narximiz. Endi impulsni qarang. Impuls bizga necha beryapti? Mana bu yoqdan boshlab 204 gacha impuls. Endi to'g'ri 208 edi bizda oxiri, to'g'rimi? 204 deylik, mayli. 204 gacha 260 punkt deyapti. 50% bo'ladigan bo'lsa ham bizda 120 punkt yana yurib beradi deganlar. Xo'p, bundan yurib berdi bizga mana. Bunda birga bir yuribdi. 50%, 100% lik harakat bo'lgan 204 dan. 260 punkt yana. 208 dan hisoblaydigan bo'lsa, bizda oxirgi narx nuqtamiz 208 da, to'g'rimi? 204 dan 208 gacha bay olishimiz kerak edi. Oxiri 208 edi. 334 va 300 endi mana 208 ga qo'yamiz. Xo'p, buni yana qaytadan ko'rsataman.
208 350 12 350 punkt ko'rsatyapti. Endi 350 dan yana qayta narx bizga harakat qilib beryapti. 180. 50%mi? 80 bo'ladigan bo'lsa 3 50% ровно. 50% dan sal oshiqroq 52% da bo'lyapti. Chunki 180 punktga 180 punktni qo'shadigan bo'lsak 360 punkt bo'ladi. Borinki 55%, ya'ni shunga impulsga nisbatan 55% da yana narx yurib beryapti. Uni boshida tushuntirib berdim. Mana shuni nima deydi? Zapas xodini olib ishlashimiz kerak har doim. Oxirgi bitimimizdan keyin ham 180 punktli bitim yuryapti. Borinki 190 punkt. Balans uni dosh bera olmasa, retesiga esa biz chidab bera olmaymiz. Mana keyin imенно harakat bo'lyapti. 200 dan olgan bitimimiz bo'ladigan bo'lsa ham 200 dan olingan bitimni o'zi ham bizda mana 202 gacha narx tushib beryapti. 208 da oladigan bo'lsangiz 208 dan 202 gacha 60 punkt. Xo'p, 200 dan bungacha 20 punkt. Bitta bitim bo'lgan sozda ham siz $4 bar foydaga chiqasiz. Shu holatda ham sekin chiqib eshityapman. Ikki marta payshanba ham bo'ldi, juma ham bo'ldi. Ikkalovi ham o'zimni naqshim hisobidan bo'ldi. Chunki melki plyusga kirganda yoqmadimda o'tiruvdim-da, salqinda tashlab. Ikki marta katta minus bo'ldi, payshanba bir marta bo'ldi, juma bir marta bo'ldi. Realni o'zimni naqshim hisobidan bo'ldi. Ana shuni bilib, o'shani bilganim uchun ham sizga davomiylik bo'yicha tushuncha beryapman-da. Ha, yo'q, o'shani aytmoqchimanki, bo'lgan minusni ham o'zim sana aybimizda bilan bo'ldi demoqchiman. Yo, tushundim. Endi nima deydi? Narx joyidan reaksiya bergan, narxni boshqarish qiyin. Narxni boshqara olmayapsizmi? Ha, bir bazani kuchaytirish kerak. Nima deydi? Yo'q, kampayt emas, aka. Biz уже proyektni maqsadi aniq edi-ku. 50 punkt tushunadi. 50 punkt tushunadi. Hatya bu bor, mayli. Bu nafs kontrol qilolmayapsizmi? Oxirgi do konca kutaman deyapsizmi? Bezubitka bilan kuting. Katta lot bilan ishlayotgan bo'lsangiz, save qiling. O'sha safe'ni ham tushuntirdim. Qancha o'sha 01 dan ochayotgan bo'lsangiz, 03 yopib yuborib, 5 yopib yuborish, o'zingiz qo'lingizda yopib yuborib ishlash kerak. Keyin bir qo'shilib ishladim. Bu ham yaxshi. O'zi yomon narsa berayotganim yo'q. Faqat tekshirib ko'rmayapsizlar-da. Men harakat qilmoqman. Bu narsani tekshirishga harakat qilmoqman. Maksimal iloji bo'lishi. Tak, zapusni endi sekin o'chirsak ham bo'ladi.